Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Bugun 2018-yilning 28-fevral oqshomi. Torontoda kechki soat 9:00 Toshkent vaqti bilan O'zbekistonda esa 1 mart 2018-yil ertalab soat 7:00. Bugundan e'tiboran biz Ismat Xushevning mualliflik ko'rsatuvini efirga uzata boshlaymiz. Bugun bahor oyining 1-kuni biz aziz mushtariylar, o'quvchilar uchun o'zimizning ijodiy sovg'amizni argumon etishni orzu qildik. Qizg'aldoq bargidik uchar dildan g'am, toshqinlar kiradi qalbimga manim, bahoring muborak bo'lsin ushbu dam, mening O'zbekiston dilbar vatanim. Suyukli shoirimiz Abdulla Oripovning bu satrlari har gal o'qiganimizda qalbimizda ajib bir bahoriy tuyg'ularni uyg'otadi. Bugun O'zbekistonda haqiqiy bahor boshlandi. Lekin Kanadaning Toronto shahrida hali qishning izg'irinlari va ayoz kunlarining zahri unchalik o'chgani yo'q. Sekin asta tabiat bahorga o'z o'rnini bo'shatib berayotgan mana shu muborak bir kunda biz bugun o'zimizning mualliflik ko'rsatuvimizni efirga bera boshlaymiz. O'rtoqlar, juda ko'p kishilar savol berish mumkin. Nima uchun aynan bu ko'rsatuv endi efirga chiqishi kerak bo'lib qoldi? Ismat Xushevning mualliflik ko'rsatuvi bo'lsa, dunyo o'zbeklari sayti bor-ku, shu yetmaydimi deb o'ylashi mumkin. Men mana shu savol beruvchi do'stlarimizga va bizni bugun tomosha qilib turgan barcha dunyo o'zbeklarining muxlislariga aytmoqchimanki, O'zbekistonda bugun inqilobiy o'zgarishlar boshlandi, davom etyapti. O'zbekiston xalqining baxtiga bitgan, peshonasiga bitgan Shavkat Miromonovich Mirziyoyev mamlakatda amalga oshirayotgan ajoyib o'zgarishlar, inqilobiy o'zgarishlar hech kimni befarq qoldirmasligini biz hammamiz anglab yetdik. Dunyo o'zbeklari saytida biz O'zbekistonda sodir bo'layotgan voqea hodisalar tahlilini, adolatsizliklar, nohaqliklar haqida turkum maqolalar berib boryapmiz. Lekin O'zbekiston ijtimoiy siyosiy hayotida amalga oshirilayotgan inqilobiy voqealar bizni yana qandaydir nashrlar orqali, yana qandaydir axborot vositalari orqali ko'proq fikr bildirishga, barallaroq o'z fikrimizni aytishga, o'z so'zimizni aytishga undayapti. Biz bugun Shavkat Mirziyoyev O'zbekistonda hayot mamot jangini boshladi. Bugun O'zbekistonda yaxshilik va yomonlik, ezgulik va yovuzlik, sadoqat va xiyonat o'rtasidagi kurash eng avj pallaga chiqdi. Ana shunday bir paytda Shavkat Mirziyoyev olib borayotgan bu qahramonliklar haqida biz bugun olis Kanadadan turib o'z jurnalistik so'zimizni aytmog'imiz lozim degan fikrga keldik. O'z mehru muhabbatimizni bildirmog'imiz lozim degan fikrga keldik. Matbuotning roli, o'rni bugun har qachongidan ham yuksakroq ahamiyat kasb etmoqda. Lekin o'zbek matbuoti biz orzu qilgan Shavkat Mirziyoyevdek jasoratli prezidentga kamarbasta bo'ladigan darajaga hali yetmadi. Shuning uchun biz bugun O'zbekistondan 10 000 kilometr olisdagi
Kanada davlatidan turib ozod va obod mamlakat prizmasi orqali O'zbekistonda sodir bo'layotgan ijtimoiy siyosiy voqealarga o'z munosabatimizni bildirishga qaror qildik. Demak, aziz muhtaram do'stlar, bugungi eshittirishimiz, bugungi ko'rsatuvimiz bu bizda birinchi ko'rsatuvimiz bo'ladi va biz bundan keyingi mualliflik ko'rsatuvlarimizni muayyan rejalar va dasturlar asosida olib boramiz. Gapirmoqchi bo'lgan gaplarimiz juda ko'p, rostini aytishim kerak. Ko'nglimizda faryod chekayotgan adolatsizliklar, malomatlar haqida gaplar, so'zlar, dunyo o'zbeklariga kelayotgan shikoyatlar, maktublar juda ko'p. Shuning uchun ham biz kirish qismini tugatib, asosiy mavzuga o'tamiz. Bugungi eshittirishimizda O'zbekiston prezidentining farmonlari, bosh prokuror Rashid Qodirovning hibsga olinishi, Zokir Almatovning kuni kecha ichki ishlar vaziri maslahatchisi etib tayinlanishi nimani anglatishi haqida o'z fikrimiz, Milliy xavfsizlik xizmatini xizmati generali bu unvonga 36 yoshida sazovor bo'lgan adolatli xavfsizlik xizmatining tajribali eng obro'li chekisti MX generali G'ulomov Baxtiyor Hisomovichning bugungi taqdiri haqida. Xuddi shuningdek prezident Karimovning kadrlar siyosati bo'yicha davlat maslahatchisi bo'lib ishlagan va tuhmat bilan qamalgan, ishdan urilgan ajoyib inson Mavlon Bobojonovich Umrzoqovlarning bugungi kundagi holati va yangi davr Shavkat Mirziyoyevning adolatligi bois bu o'rtoqlarga bo'lgan jinoiy ishlar hammasi qayta ko'rib chiqildi. Men xususan Mavlon Umrzoqov haqida gapirmoqchiman va u kishi Oliy sud tomonidan tamomila oqlandi. Biz juda xursandmiz, lekin endi Zokir Almatovning bugungi taqdiri asnosida biz bu ikki kishi haqida ham, ikki sobiq mulozim haqida ham o'z fikrlarimizni aytishni istadik. Bu 4-chi mavzu. Qolaversa 5-chi biz bugun siz bilan fikrlamoqchi bo'lgan mavzu bu bahor va yor fasli. Chunki biz bugundan e'tiboran boshlangan bu ko'rsatuvda faqat siyosat haqida emas, hayot haqida, dunyo haqida, yashash, umr, oddiy bir insoniylik, muhabbat va boshqa masalalar haqida ham albatta o'z fikrlarimizni aytamiz va ko'rsatuvimizni zerikarli olib bormaslikka harakat qilamiz. Bu uchun sizga bir so'z berishga men bugun o'zimda qandaydir bir ma'naviy huquq bor deb sezaman. Endi birinchi mavzuga o'tsak, men bugun O'zbekiston prezidentining mamlakatda farmon va qarorlarini hammalaringiz o'qib boryapsizlar. Bu haqda dunyo o'zbeklarida ham biz batafsil berib boryapmiz. Lekin keyingi kunda bu farmonlardan uchtasi meni e'tiborimni tortdi. Shu uchun men bugun o'zimni mualliflik ko'rsatuvimda mening fikrimcha O'zbekistonda sodir bo'lgan ijtimoiy siyosiy voqealar orasida qaysi mavzular ko'proq ahamiyatli bo'lsa, shular haqida fikr yuritishga men qaror qildim. Endi aytmoqchiman, aziz do'stlar. Bugundan e'tiboran har kuni kechqurun biz siz bilan didor ko'rishamiz, ijtimoiy tarmoqlar orqali, Facebook va YouTube telekanallari orqali. Siz hozir agar meni atrofimdagilar meni aldashmasa, demak hozir biz to'g'ridan-to'g'ri butun dunyoga eshittirish beryapmiz.
Bizde bugün bütün dünya Özbekleri hazır tamaşa qilishyapti. O'zbekistonda tong otganda uyg'ongan o'zbek xalqi va dunyoning boshqa chekkalarida turli bahonai sabablar bilan yoyilib ketgan dunyo o'zbeklari ham bizni ko'rish va eshitish imkonlariga egalar. Demak, biz bugun do'stlar mavzuga o'tamiz. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev keyingi paytda mamlakatda qator o'zgarishlarni amalga oshirdi. Men 22 dekabrdagi u kishini parlament qo'shma yig'ilishidagi nutqidan kelib chiqib, milliy xavfsizlik xizmatini isloq qilish haqidagi olam shumul gaplaridan boshlamoqchiman. Keyin 30-yanvarda 30 nima Rustam Inoyatov milliy xavfsizlik xizmati raisi vazifasidan ozod etildi. Bu haqda men aytishim kerakki, O'zbekistonda Rustam Inoyatovni ishdan olinishdi. O'zbekiston ijtimoiy siyosiy hayotida mutlaqo yangi davrni boshlab berdi. Men mana shuni o'zbek matbuotidan o'qishni istadim. O'zbek jurnalistlari, Islom Karimov davri mulozimlari, bugun Shavkat Mirziyoyev amalga oshirayotgan bu olam shumul voqeani sharhlaydilar, o'z fikr munosabatini bildirardilar dedim, hech kim lomim demadi. Bu juda uyat va Shavkat Mirziyoyev bu masalada go'yoki yolg'iz qolgandek bo'ldi. Birorta matbuotda faqat xabar berishdi, ishdan olindi deb, lekin buni sabablari Shavkat Mirziyoyevni bu jasoratini tahlil qilib, bu davr talabi ekanligini, Shavkat Mirziyoyev adolatli qaror qabul qilganligini asoslab bergan birorta tahliliy maqolani men uchratmadim. Birorta O'zbekiston oliy rahbariyatining maqolasini, familiyasi yozilgan maqolani, birorta gazetadagi tahliliy maqolani men ko'rmadim. Men o'zimni mualliflik ko'rsatuvimda o'zim haqimda gapirishga haqqim bor. Shu uchun ham men buni mualliflik Ismat Xushovning mualliflik ko'rsatuvi deb e'lon qildim. Bu o'zbek jurnalistikasida, jahon jurnalistikasida bu tajriba bor tajriba. Shu uchun men aytmoqchimanki, biz majbur bo'ldik bugungi ko'rsatuvni yo'lga qo'yishga va bu ko'rsatuv orqali O'zbekistonda amalga oshirilayotgan o'zgarishlarga O'zbekiston xalqi va O'zbekiston mamlakatida bildirilmagan munosabatlarni biz bugun olis Kanada yurtidan turib bildirishga qaror qildik. Bu farmonlardan biri men hozir aytib o'tishim kerak. Biz bugun juda qisqa o'tib ketamiz, lekin keyingi ko'rsatuvlarning birida biz milliy xavfsizlik xizmati va uni 25 yillik raisi haqida biz ko'rsatuvni boshdan oyoq bag'ishlaymiz. Bugun esa biz juda ko'p mavzular haqida gapirishimiz kerak. Yana aytmoqchi bo'lgan eng asosiy fikrlarimdan biri O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev Otabek Murodovni, o'zining davlat maslahatchisi Otabek Murodovni bosh prokuror vazifasiga tayinladi. Bosh prokuror bo'lib ishlagan Ixtiyor Abdullayevni Rustam Inoyatovning o'rniga Milliy xavfsizlik xizmati raisi etib tayinladi. Biz keyingi ko'rsatuvlarimizni birini mana shu ikki tayinlovga bag'ishlamoqchimiz. Endi bugungi asosiy mavzuga o'tamiz. Bosh prokuror Rashid Qodirovning qamalishi haqida. Rashidjon Qodirov O'zbekistonda 91 yildan 2005 yilga qadar bu Rashidjon Qodirov emas, bu Zokir Almatovni tarjimai holiga ketib qolamiz. Rashid Qodirov O'zbekistonda 15 yil bosh prokurorlik lavozimida ishladi. 10 yil ishlaganidan keyin yana Oliy Majlis, Senat, Islom Karimov va Rustam Inoyatovlarning yashirincha topshirig'i bilan bir ovozdan bu odamni 3-chi sirokka qoldirdi va O'zbekistonda amalga oshirilgan barcha adolatsizlik, nohaqlik, poraxo'rlik, korrupsiyalarni boshida mana shu odam turdi. Bu odam hibsga olindi. Bu juda olamshumul, juda katta voqea. Bugun bu odam hibsga olingandan keyin Oliy Bosh prokuraturani juda ko'p mulozimlari, Toshkent shahar prokurorini o'rinbosari bo'lib uzoq yillar ishlagan Miraziz Ag'lamov va
boshqa odamlar hammasi hibsga olinyapti, mana Sunnatov degan bosh prokuror o'rinbosarlari boshqalar, bu ro'yxat hali davom etadi va biz bu haqda hali ko'p gapiramiz. Lekin bugun aytmoqchi bo'lganimiz shuki, Rashid Qodirovni hibsga olinishi ham Rustam Inoyatovni vazifasidan olinganidan keyingi juda katta O'zbekiston prezidentining jasorati. Hali hibsga olingan o'rtoqlarni savol-javoblaridan, tergov ko'rsatmalaridan hali ko'rgan, bilgan voqealarni eshitib dahshatga tushasiz. Ular qilgan jinoyatlar qamrovi shu qadar keng va shu qadar kattaki, hali rostakamiga dahshatga tushasiz va o'shanda siz haqiqiy inqilobiy o'zgarishlar boshlanganiga o'zingiz ham guvoh bo'lasiz. Endi men bugun aziz do'stlar o'z mualliflik ko'rsatuvimda bugun xususan aytmoqchi va fikr bildirmoqchi bo'lganim, kuni kecha Shavkat Mirziyoyevni qarori bilan O'zbekiston ichki ishlar vaziri bo'lib ishlagan Zokirjon Almatov ichki ishlar vazirining maslahatchisi lavozimiga qaytarildi. 27 fevral kuni ichki ishlar vazirligida bo'lib o'tgan yig'ilishda vazir Po'lat Bobojonov bu tayinlovni e'lon qildi. Bu tayinlov haqida unda so'zga chiqqan Zokir Almatovning dil so'zlari Ozodlik radiosi orqali butun O'zbekiston xalqiga yetkazildi. Shu munosabat bilan men bir ikki og'iz fikr aytmoqchiman, lekin fikr aytishdan oldin men aytishim kerak sizlarga. Bugundan e'tiboran biz har bir ko'rsatuvimizda siyosiy tahlilchilarni jalb qilamiz va bu siyosiy tahlilchilarni bizning ko'rsatuvimizga tashrif buyurishlarini bog'langanlaridan keyin bizni mavzularimizga o'z munosabatlarini bildirishlarini iltimos qilamiz. Mana hozir mana ko'rib turganingizdek Amerika Qo'shma Shtatlaridan taniqli diplomat, taniqli siyosatshunos Toshpo'lat Yo'ldoshovni men uladim Skype orqali. Toshpo'lat aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum Usmonjon. Yaxshimisiz Toshpo'lat aka? Men sizni o'zingizni ogohlantirmadim, uzr. Hozir biz butun dunyoga o'zimizni Ismat Xushovni mualliflik ko'rsatuvini e'lon qila boshlaganimizga 10-15 minut bo'lib qoldi. Sizni hozir butun dunyo eshityapti, ko'ryapti. Avvalambor Toshpo'lat aka, bugun 28 fevral hadimay 12 bo'ladi. Toshkentda 1 mart boshlandi. Bu sizni tavallud kuningiz. Dunyo o'zbeklar va butun dunyoda bizni eshitib o'tirgan o'rtoqlar uchun ham bu yangilik. Men sizga avvalambor Toshpo'lat aka, mana shu bugungi tavallud kuningiz bilan chin yurakdan tabriklayman va bizni ko'rib turgan butun dunyodagi millionlab o'zbekistonliklar nomidan chin yurakdan tavallud kuningiz bilan tabriklayman. Hamisha mana shunaqa yosh, chiroyli, kelishgan, ajoyib bir inson bo'lib yurishingizni yaratgan egamdan tilab qolaman. Muborak bo'lsin tavallud ayomingiz. Rahmat sizga, katta rahmat. Tabrikladingiz. Men birinchi og'aylarimdan hali eshitgan, eshitmagan, bilgan, bilmagan og'aylarimni ta'kidlab kelyapti. Qayerdan bildinglar? Men sizlarga aytmoqchi bo'lsam, Ispanjon saytidan o'qidik deyishdi. Endi men aytgan hali yigitlar ko'pchiligi trakay deydi bu yerda. Bir kunlar do'kon ochganmi Amerikada, endi o'shalar menga kelib qolishdi-da. Sizga katta rahmat. Keyin mana bu dasturingizni ochib juda yaxshi qilgansiz. Sababi sizni saytingiz o'xshadi, lekin sizni o'zingizni masalan bir jonli efirda bo'lmaydi buni, lekin jonli ravishda ko'rishga ishtiyoqmand bo'lganlar ham ko'p, shu jumladan men o'zimman. Endi bu dasturingizni ham tabriklayman, qilayotgan ishlaringizdan ishqilib, buyog'i xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi degan bir fikrdaman o'zim. Rahmat Toshpo'lat aka, bu efir, bu televizor, bu haqiqatdan xuddi O'zbekiston televideniyasida chiqqanday butun dunyo bizni hozir YouTube'dagi bizni kanalimiz orqali, Facebook'dagi mana sahifalarim orqali, mana atrofimda mana farzandlarim, bizni ijodiy hamkorlarimiz hammasi yordam qilishyapti. Bu butun dunyoga tarqalyapti. Televizordan chiqyapmiz birinchidan. Ikkinchidan
Toshpo'lat aka, men bugun umumiy mavzularni o'quvchilarimizga tanishtirib o'tdim. Bularni men qisqagina aytib o'tdim. O'sha Rustam Inoyatovni ishdan olingani, bosh prokurorni o'zgargani, ichki ishlar vazirligiga yangi rahbarlar tayinlangani va Milliy xavfsizlik xizmatiga bosh prokuror o'tgan Ixtiyor Abdullayevlar haqida qisqacha o'quvchilarga aytib, men hozir Zokirjon Almatovni kuni kecha Shavkat Mirziyoyev ichki ishlar vazirini maslahatchisi qilib tayinlangani haqida xabar qildim. Buni butun birinchi bo'lib Ozodlik xabar qildi, keyin Dunyo o'zbeklari va o'zbek matbuoti. Men hozir bugungi ko'rsatuvimizda buni asosiy mavzu qilib oldim. Siz diplomat bo'lib ishlagansiz Sharq davlatlarida, avval SSRda, keyin O'zbekiston elchixonalarini tamsil qilgansiz. O'zingizda katta tajribangiz bor. O'quvchilarga ham aytishim kerak, Toshpo'lat Yo'ldoshev Milliy xavfsizlik xizmatini 27 yil boshqargan, o'tda yonmas, suvda cho'kmas raisi bilan bir kursda o'qigan va u kishini kursdoshi va kamsorgi bo'lganlar Rustam akani eng yaqin qadrdonlari Toshpo'lat Yo'ldoshev. Endi Toshpo'lat aka, siz juda ko'p O'zbekiston siyosatini kuzatib borasiz, ayniqsa Toshkent portlashlari va Andijon fojialaridagi biz bilmagan holatlardan ham xabaringiz borligini bilaman. Xususan Andijon fojialarida bu Zokirjon Almatovni ko'p ayblashadi, lekin bugun men kecha matbuotda Dunyo o'zbeklarida e'lon qilgan maqolamda aytdimki, Zokirjon Almatovni ichki ishlar vaziriga maslahatchi qilib tayinlanishi, demak, hali biz bilmagan juda ko'p sir asrorlar borligidan dalolat beradi. Agar bu odam aybdor bo'lsa, Mirziyoyev hech qachon bu kishini lavozimiga qaytarmasdi, chunki Mirziyoyev aqlli odam, u kishining qo'lida hamma faktlar bor. Shu nuqtai nazardan biz Andijon fojialariga baho berganda faqat Zokirjon akani ayblab to'g'ri qilganmizmi? Va bu yerda boshqa yana qandaydir biz bilmagan holatlar bo'lgan bo'lishi mumkin. Shu haqda sizni bir og'iz fikringizni bilmoqchiman, Toshpo'lat aka, marhamat. Ha, rahmat. Mayli, bu oxirgi savollarni sal keyinroq o'taman-da. Endi men bir tomoniga e'tibor berdimki, ana Muhammad Mirziyoyev qudratga kelganlaridan keyin birinchi marta o'zga ko'ringan davlat arbobini hali endi o'zlariga maslahatchi qilib oldilarsa ham bo'ladi, chunki vazirning maslahatchisi ayni paytda prezidentga maslahatchisi bo'ladi. Endi bu darajada, masalan, iste'foga chiqib ketgan yo ishdan bo'shatilgan, haydalgan odamlar shu mana shunaqa martabaga keltirilgan emas edi. Shunchalik izzat ehtirom ko'rsatilgan emas edi. Bu hozirgi mana shu endi o'zgarishlarni bir haligi nima deydi, mujdasi desa ham bo'ladi, ko'rinishi desa ham bo'ladi. Buni albatta tabriklamasdan, bunga xursand bo'lmasdan hech qanaqa ilojimiz yo'q. Rahmat. Endi Zokirjon Almatovga kelgan paytda, albatta biz ham tanqid qilganmiz, lekin tanqid bilan birga o'sha masalan Andijon voqealaridagi Zokirjon Almatovni ishlarini ham ancha-muncha ko'rsatib o'tganmiz. Masalan, men endi bir sabablarga ko'ra rahmatlik ustozimiz Qopil G'ulomni bir qarindoshlar bilan bir haligi yaqinlashib qolgandimda, ayni o'sha paytda endi Qodir G'ulomov Qopil G'ulomov o'g'illari u paytda mudofaa vaziri bo'lgan edi, Zokirjon Almatovni taxminan bir paytda ishdan ketgan edi. Endi o'sha paytda men endi bitta savol berdimki, men aytdimki, endi shu Qodir G'ulomov Zokirjon Almatov bilan birga Karimovga o'zini arzasini tashlab qo'ygan. Arzani tashlagandan keyin ikkalasi ham ishiga chiqmagan. Arza yarim yil ko'rsatganligi ko'rib chiqilmagan. O'shanga Karim unga qo'l qo'ymagan. Lekin o'sha paytda, o'sha zamonda men sen bilan ishlamayman deb Karimovga haligi stoliga arzani otib yuborish o'zi ham haligi ot kasida yurak kerak degan bu yetmaydi. Bu o'limni bo'yniga olib boshliq arza yozish mumkin o'sha paytda. Mana shu ishni qilgan Zokirjon Almatovni o'zlari bo'ladilar. Albatta u kishini mana shu mansabga qaytishlari, yana qaytadan haligi ehtiromga kelishlarini albatta biz qo'llab quvvatlaymiz, o'shanga xursandmiz. Endi kamchiliklar keladigan bo'lsak, albatta esimizda tutishimiz kerak, qaysi zamonda va kimni kim bilan birga Zokirjon Almatov ishladilar. Albatta kimgadir jabr qilgan bo'lishlari mumkin, chunki ichki ishlar vazirligi endi o'sha paytda xohlaymizmi xohlamaymizmi o'sha haligi
endi kuch ishlatishga majbur bo'lgan, kimgadir jabr qilgandirlar, kimgadir haligi shu ishlarni adolatli ko'rishiga bir o'zlarini hissalarini qo'shgandirlar. Lekin o'sha zamonani farzandi, o'sha zamonani amaldori bo'lganlar bu kishi. Mana hozir endi keldilar. Albatta, hozirgi davrda, o'zgarish davrida endi yuqori malakali haligi professional shu Lokajon Almatovga o'xshagan odam bo'lishi kerak. Keyin yana boshqa tomoniki shu haligi SNB bilan ichki ishlar vazirligi bir paytada bitta muvozanatda, ya'ni tarozi bir pallasida agar maxfiy xizmatlar bo'lsa, ikkinchi pallasida ichki ishlar vazirligi edi. Lokajon Almatov ketganlaridan keyin bu ichki ishlar vazirligi shunchalik bir nomiga ichki ishlar vazirligi bo'lib qoldi. Uni tepasiga yoki uni haligi katta bir lavozimlariga shu maxsus xizmatlar, ya'ni MXQdan odamlar kelib tayinlanadigan bo'ldi. Endi mana hozir Lokajon Almatov endi hozirgi mana maslahatchi lavozimlariga kelibdilar. Ma'lumki, ancha muncha narsada xabarlari bor, ancha muncha kamchiliklarni haligi nima deydi? Endi shu nohaqlarni haligi ochib tashlashga, Mirziyoyevga ko'pgina narsalarni haligi maslahat beradigan, ko'pgina narsalarga haligi nima endi ko'rsatadigan bir amaldor sifatida manimcha o'zlarini xizmatlarini ko'rsatishlar kerak. Endi Andijon voqealari kelganda kim mana shu so'raga qaribda eshitganki, ikkita haligi shu haligi Andijon voqealarini amalga oshirgan odamlarni o'zi haqiqatda Karimov bilan birga faqatgina Rustam Inoyatov bo'lgan. Yashang, yashang. Juda to'g'ri. Endi bu Lokajon Almatov bilan Qodir G'ulomov, ular o'sha biz Qodir G'ulomov aytgan armiya mamlakatning ichki ishlariga, ichki siyosiy ishlariga aralashmaydi degan. Lokajon Almatov bilan men bunaqa buyruqni bajara olmayman deb to'ppadan to'g'ri tim-tik haligi yuziga aytganlar. Shuning uchun ular orasida haligi gap qochgan. Shundan keyin endi Karimov nima qilishini bilmay qolgan. O'sha paytda o'zi qo'rqgan payt ham bo'lgan. Lekin uni haligi qo'llab-quvvatlagan yagona endi o'sha paytda eng kuchli tashkilot Milliy xavfsizlik xizmati bo'ldi. Hammasi bo'ynimizga olamiz Islom aka. Faqatgina siz o'tirsangiz bo'ldi deb endi shu Islom Karimovni qo'llagan Rustam Inoyatov bo'ldi. O'sha paytda o'sha siyosatda Andijon qon to'kishlarga qarshi chiqqan odam Lokajon Almatov bo'ldi. Har xil gaplar bo'ldi, lekin men o'zim maqolamda o'sha tekshiribsizlar, o'zlar bir narsa yozadigan bo'lsangiz, ba'zi paytda so'rab qolasiz. Toshkent aka Moskvadagi tanishlaringizdan mana shuni bilib ko'ring qanib, shu taxmin, menda mana shunaqa taxminlar bor. Qaysi biri shu haqiqatga to'g'ri keladi, qaysi biri kelmaydi deganingizda, men bir oylab esizda bormi? Bir oyda bitta bir arzimagan bir bitta jumlani yozasiz. O'sha to'g'ri noto'g'riligi, obyektiv noto'g'riligi men sizga harakat tegishiga yordam bergan paytlarim bo'lgan. To'g'ri. Ya'ni siz bilan bir narsani bilmasdan yozmang. Mana o'sha paytda yozgan bo'lsam, qancha joylardan tekshirganman, boshlatganman. Keyin yana bir tomoni bor. Mana Amerikada hozir mana shu ichki ishlar vazirligi ishlab kelganlar ham ancha munchasi bor. Ular bilan endi jam yaqin aloqada emas, aloqada deb aytolmayman. Lekin salom alaykum deb turamiz. O'zbekistondagi voqealar to'g'risida o'zimizni fikrlarimizni haligi bir-birimizga aytib fikrlashib turamiz. Shu tomonlar bor, albatta. Toshbo'lat aka, endi juda rahmat, juda keng atroflicha fikr bildirganingiz uchun, ayniqsa o'sha Lokajon Almatov mana o'ylab yurardim, shu prezidentni topshiriqlarini bajarganda hech qachon ketmasdi. To'g'ri aytasiz, shu Andijon fojiasida qayerdadir aytgan bo'lish kerak, Islom aka, noto'g'ri qilyapmiz degan shaklda. Siz to'g'ri aytasiz, bu odamni yolg'iz o'zini va mudofaa vazirini baloga giriftor qildi. Endi men sizdan so'ramoqchi edim, mana shu fikrlaringizdan kelib chiqib, men o'zimni bir kechagi yozgan maqolada ham shunga sal tegizib o'tdim. Shu bu Rustam Inoyatovning vazifasidan olinib, kabinetning seyflari kalitlarini topshirgandan keyin Zokir aka mana amalga chiqdi. Ko'rdingizmi? Davlatni boshqarish jilovini tamomila tortib olgandan keyin bu odamlarga endi yo'l ochilyapti. Demak,
Hali biz bilmagan adolatsizliklar Rustam Inoyatovni sirlarini, jinoyatlarini ochish mumkin bo'lgan, hali ochilmagan voqea hodisalar O'zbekiston siyosatida ko'p ekan shekilli. Zokirjon Almatovni qaytishini shundlardan biri deb tushunsak bo'ladimi masalan? U odam ketgandan keyin Zokir aka ishga chiqdi. Yo'q, albatta Zokir akaning kelishlari bir tomonda, menimcha endi Shavkat Miromonovich hisobga olgan bo'lsalar kerak. Rustam Inoyatovni bellashib, bevalar bellashib, sen yiqtasanmi, men yiqtamanmi deb hali bellashib kelgan yagona odam Zokirjon Almatov bo'ladilar. Endi keyin Ichki ishlar vazirligi bilan Milliy xavfsizlik xizmati tutashib ketgan joylar juda ko'p bo'ladi. Mamlakatni Milliy xavfsizlik xizmati qanchalik biladigan bo'lsa, balki Ichki ishlar vazirligini xodimlari shu darajada bilishi mumkin. Endi shuning uchun mana hozir aytyapsiz, o'sha haligi Milliy xavfsizlik xizmatining arxivlari bor. Endi agar o'shalarni masalan arest qilib, masalan bekitib qo'ysa, bekitganda ham faqatgina mana shu Milliy xavfsizlik xodimlarini zobitlar uchun bekitadigan bo'lsa, keyin ko'p narsa haligi ochiladi. Sababi Milliy xavfsizlik xizmatining eng asosiy quroli bu haligi nima deydi? Kompromatlarni yig'ib, o'sha kompromatlar mana sen hokimmisan, mana qo'limda mana shu kompromat turibdi, sen vazirmisan, mana qo'limda mana shu kompromat turibdi, sen biznesmensan, mana qo'limda turibdi, o'shalarni shantaj qilib sigirni soqqanday soqib kelgan. Mana qarangda, mana yaqindagida bir haligi Mirziyoyevni haligi gaplari esizda bo'lsa kerak, qaysidir haligi tupanni Milliy xavfsizlik xizmatini bo'limini boshlig'i haligi o'rgini haydovchisi haligi o'zim o'tganku o'sha mashinasini bilgan tasadduqami u o'zim o'tgan o'shani haligi qisib olib tiqib haligi nima qilsa ichidan haligi ta'zim qilib tumanni hokimi chiqyapti hali sanmiding mandan o'zib ketadigan deb hibsga olgan deb olgan emasku militsiyani hali bir qaysidan ofitserini chaqirgan zobitini chaqirgan o'sha zobit tumanni hokimligini hokim deb hisoblamasdan zobitni mana shu tumanni egasi ana shu bo'ladi deb uni haligi hibsga olgan. Endi bunaqa adolatsizliklar adolatsizliklarni juda ko'p aytyaptilar, biz hammamiz dahshatga tushamiz, lekin Toshbo'lat aka shu yerda man bu haqdagi mavzuni yakunlab sizni bugun efirga chiqishingizdan foydalanib o'quvchilarimizga aytmoqchimanki, Milliy xavfsizlik xizmati haqida, Rustam Inoyatov haqida, Kito Islom Komanda Islom Karimova Kito Kavo degan rus tilidagi juda dahshatli maqolalarni birinchi bo'lib o'zbek matbuotida e'lon qilgan Toshpolat yo'ldoshi bo'ladilar. Bu maqolalar bizni Dunyo O'zbeklari saytida, keyin Ozodlik saytlarida turibdi. Bu haqda juda ko'p gapirilyapti. Toshpolat aka, bugun birinchi ko'rsatuvimiz, vaqtimiz juda zip. Men sizga minnatdorchilik bildiraman va aytmoqchimanki, biz keyingi ko'rsatuvlarda xususan Milliy xavfsizlik xizmati va uning raisi haqida, uning jinoiy faoliyatlari haqida biz Dunyo O'zbeklarida 78 ta maqola e'lon qilgan ekanmiz. Keyingi mana shu 4 yilda. Mana shular haqida alohida ko'rsatuvlar qilganda hali biz siz bilan ko'p uchrashamiz. Rustam Inoyatov haqida yoshligidagi o'sha dilbar xotiralar, studentlik yillaridagi voqealar haqida hali hikoya qilib berasiz. Men sizni yana bir bor o'quvchilar nomidan bugungi tavallud kuningiz bilan tabriklayman. Vaqtimizga hamisha sog' bo'ling, omon bo'ling. Toshpolat aka, katta rahmat yaxshi suhbat uchun. Omon bo'ling aka. Rahmat. Salomat rahmat. Katta rahmat. Sog' bo'linglar. Omad keltirdingiz. Yaxshi dasturda boshladingiz. Rahmat. Rahmat aka. Xo'p, omon bo'ling. Muhtaram do'stlar, mana Ismat Xushovning mualliflik ko'rsatuvi nihoyasiga yetay deb qoldi. Holbuki bizda gapirmoqchi bo'lgan gaplarimiz juda ko'p, lekin biz har kuni 20 minut, 30 minut atrofida eshittirish qilishimiz kerak. Undan ko'prog'i ehtimol keyinroq bizni ko'radigan o'rtoqlar bugun 10 tadir, 100 tadir, 1000 tadir, 100 minglab, millionlab saflarga chiqqandan keyin biz ham ularni talab va istaklaridan kelib chiqib eshittirishlarimizni sekin-asta uzaytirishimiz mumkin. Siz, muhtaram do'stlar, jurnalist Ismat Xushovning mualliflik ko'rsatuvini
tomosha qilyapsiz. Biz siz bilan siyosat haqida gaplashdik. Endi siyosatdan chekinib bir oz muhabbat haqida sursak xayollar. Dillarni band etsa otash, ixtiros mavzuyimiz bo'lsa dilbar ayollar. Qarang, biz bejiz boshlanishida aytmadik, bahor kelyapti deb. Bahor bu yasharish fasli, bahor bu sevish va sevilish fasli, bahor bu muhabbat va visol onlari. Men bugun ko'rsatuvimizni yakunlarkanman, siz bilan bizni mana shu ajoyib tuyg'ularimiz, ajoyib hislarimizni bir hamohang nimasi yo'ldoshi sifatida o'zimizni qalbimizda hamisha bahor kelganda, bahor deganda ishq, muhabbat va hijron, visol, yor va muhabbat damlarini eslab ketamiz. Men bugungi ko'rsatuvimizni umuman har kungi ko'rsatuvlarimizni she'r bilan, adabiyot bilan va sizlarni zeriktirmaslik uchun bir ko'ngilga yaqin she'rlar bilan yakunlashni orzu qildim. Shu ma'noda bahor keldi albatta, lekin biz umidsiz kunlarga tushmasligimiz kerak. Muhabbat haqida gapirganda nima uchundir baxtdan ko'ra ko'proq baxtsizlikni o'ylaydi odam. Ishq va sarob haqida, ishqiy tuyg'ular haqida gapirganda shoirlarning baxtdan ko'ra baxtsizlik haqidagi satrlari ko'proq yodga tushadi. Masalan, yomg'ir tinmay yog'di kun bo'yi, yomg'irli kun kabi ezildi dardim, yaydoq ko'chalarda jim yurgan kuyi, sening izlaringni axtardim. Ufqlarda esa achchiq bir tuman mening ko'zlarimga quyardi zahar. Uvishgan qalbimni sokinlik bilan ezar edi bo'mbo'sh bu shahar. Endi sen tutmassan qo'limdan aslo, o'tgan sevgim uchun ochmassan aza. Oh, qandoq o'lim bu sevgi o'limi, unga na qabr bor vana janoza, deb yozganda Abdulla Oripov haqida o'ylaymiz va dunyodagi ishq muhabbatning ming bir ko'chalarga olib kiruvchi jafolari va jabrlari haqida o'ylaymiz. Lekin men istardimki bahor ayyomida biz yaxshi va ishq muhabbat haqida umid va ishonch uyg'otadigan she'rlarni ko'proq aytishimiz kerak. Men she'riy lirik kayfiyat bilan bugungi mualliflik ko'rsatuvimni yakunlarkanman. Yana bir bor O'zbekistondagi eng muhim voqealar mundarijasiga qaytmoqchiman. Demak, O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmati rahbari o'zgardi, bosh prokuratura rahbarlari o'zgardi. Ichki ishlar vaziriga Zokirjon Almatov maslahatchi qilib tayinlandi. Shu ma'noda endi aytmoqchi bo'lgan gapimiz, O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmatini generali 36 yoshida general bo'lgan, o'z davrida O'zbekiston prezidentining davlat maslahatchisi bo'lib, huquqni himoya qilish organlari va xavfsizlik tizimlarini nazorat qilgan G'ulomov Baxtiyor Hisomovich ham xuddi Zokir Almatovday, u kishi vazirni, ichki ishlar vazirini maslahatchisi bo'lgan bo'lsa, ne baxtki, Baxtiyor Hisomovich ham o'zi bir paytlar rais o'rinbosari bo'lib, keyin prezidentni davlat maslahatchisi bo'lib ketgan. Ajabmaski, Milliy xavfsizlik xizmatini raisiga maslahatchi bo'lib kesalar. Biz shogirdlar, jurnalistlar Milliy xavfsizlik xizmatini professional, halol va diyonatli, adolatli chekisti sifatida bilamiz Baxtiyor Hisomovichni. Mana shunday bir shirin orzularimiz bor. Xuddi shuningdek, prezidentni davlat maslahatchisi, kadrlar siyosati bo'yicha davlat maslahatchisi Mavlon Umrzoqov Bobojonovich ham Oliy sudni farmoni bilan, hukmi bilan oqlandilar, to'la to'kis oqlandi, hattoki ishsiz yurgan 27 yili uchun davlat o'sha ishsizlik yurgan xunini to'lash haqida qaror qabul qilindi. Endi biz
nima ular Umrzoqovni ham o'ziga va nufuziga o'sha oldingi amalga yarasha davlat xizmatiga qaytishini orzu qilamiz. Biz bugungi ko'rsatuvimizda ishtirok etgan Toshpolat Yo'ldoshov va bizni tomosha qilayotgan barcha muxlislarga o'z minnatdorchiligimizni bildirar ekanmiz. Aytmoqchimizki, ko'nglingizda nech savollar bo'lsa, O'zbekiston ijtimoiy siyosiy hayotiga oid, sizni qiynab kelayotgan, yechimini topmayotgan muammolar haqida, nima haqida bilishni istasangiz, marhamat bizga murojaat qiling. Biz bugun birinchi ko'rsatuvda bu narsalarni olib kelmadik, lekin dunyo o'zbeklarida shikoyat xatlar juda ko'p. Mana keyingi paytda O'zbekiston televideniyasiga Xajayev yana qaytib rahbar etib tayinlangandan keyin biz bir 6 oy muddat sukut saqladik. Mana kechadan boshlab yana bu odam haqida, bu odamning eski rahbarlik tuzumlari haqida O'zbekiston televideniyasidan guruh-guruh xodimlardan shikoyatlar kela boshladi. O'zbekiston prezidentini ma'naviyat va ma'naviyat ishlari bo'yicha davlat maslahatchisi bizning qadirdonimiz Xayriddin Sultonov haqida yangi tanqidiy materiallar bosmaga tayyorlanyapti. Va juda ko'p, mana kuni kecha Toshkentdagi Sharqshunoslik instituti direktori haqida tanqidiy material keldi. Hozir bizning Toshkentdagi maxsus muxbirlarimiz bu 3 shikoyatni ham o'rganishyapti. Ertadan boshlab biz e'lon qila boshlaymiz. O'zbekiston gazetalarini bosh muharrirlarining ma'naviy buzuqliklari haqida 6-7 gazetani bosh muharriri haqida tanqidiy materiallar keldi. Biz bu materiallarni taxlab qo'ydik, lekin bilasiz, bu masala juda nozik masala. Biz bu masalani jiddiy Toshkentdagi maxsus muxbirlarimizga berdik, jiddiy o'rganishyapti. O'sha maqolada tilga olingan, o'sha redaksiyalarda ishlayotgan go'zal xonimlarning suratlari va adreslari bor, ular suhbatlashyapti. Biz bularni natijalari haqida ma'lum qilamiz. Yana eng yaxshi va so'nggi xabarlardan biri shuki, biz aytishimiz lozim bo'lgan, agar o'quvchilarning yodida bo'lsa, tadbirkor Mamayoqub Hamroyev Rossiyadan O'zbekistonga borgandan keyin hibsga olingan edi. Bu yigit, tadbirkor yigit, langarni tiklash orzusida kuyib yonadi, marmar zavodining direktori bo'lgan va o'sha Bo'ritosh Mustafoyevning va u kishining qarindosh urug'larini guruhdagilarning jinoyatlar haqida 180 maqolani 5 yil ichida yozib, dunyo o'zbeklarida e'lon qilgan ekan. Shu borganda hibsga olindi. Agar eslaringizda bo'lsa, biz Mamayoqub Hamroyev nega hibsga olindi deb maqola yozdik va kerakli idoralarga o'z iltimosnomamiz bilan u maqolalarni yubordik. Yaqinda Mamayoqub ozodlikka chiqdi. Bir hafta Samarqanddagi uyida bo'lib, kuni kecha Toshkentga kelibdi va Sharof Ubaydullayev bizning iltimosimiz bilan, bu yigit bilan Rakat restoranida Mamadali Mahmudov, Hamroqul Asqar va boshqa dunyo o'zbeklarining bir guruh do'stlari, Mavlono Umrzoqov va boshqa muxlislarimiz bilan birga bir piyola choy atrofida suhbatlashdilar. Erta endi Mamayoqub Hamroyevni qamoqxonalarda boshidan o'tgani va ozodlikka chiqqani haqidagi o'z xotiralari bilan o'rtoqlashamiz. Hozircha do'stlar, sizlarga aytmoqchi, yetkazmoqchi bo'lgan eng muhim xabarlar shu. Yana bir bor hammalaringizni e'tiborlaringiz uchun rahmat aytamiz. Har kuni kechqurun Toronto vaqti bilan soat 9:00 da, Toshkent vaqti bilan ertalab soat 7:00 da bizni telekanalimizga obuna bo'ling. Bizni Facebookdagi ijtimoiy tarmoqlardagi manzillarimiz orqali tomosha qilishingiz mumkin. Demak, Torontoning, Kanadaning Toronto shahridan, O'zbekistondan 10,000 kilometr olisdagi ozod va obod diyordan turib tayyorlangan Ismat Xushovning mualliflik ko'rsatuvi nihoyasiga yetdi. Biz bahor haqidagi Abdulla Oripovning Dilbar she'ri bilan boshlagan edik. Yana Abdulla Oripovning bahor haqidagi Dilbar she'ri bilan yakunlaymiz. Yana bahor keldi, yana olamda ajib bir o'zgarish, ajib bir bayot. Har qalay shu qutlug' muqaddas damda men seni qutlayman, muzaffar hayot. Hammalaringizning ishlaringizga omad, bahorlaringiz muborak bo'lsin.
har bir o'zbekning, har bir o'zbekistonlikning va har bir o'zbekni o'ziga yaqin bilgan boshqa millat vakillarining uyida hamesha yaxshi kunlar bo'lsin. Keyingi ko'rsatuvlarimizda uchrashguncha omon bo'ling aziz do'stlar. Sizlar bilan Toronto shahridan turib xayrlashib qolamiz. Salomat bo'ling. Yaxshi va yorug' kunlarda uchrashguncha omon bo'laylik.